Pochi. Bismillah. Ha, tushdi, tushdi. Katta emasmi deyman uni. Ularga yengil kelyapti. Mayda. Mayda bog'lama. Ha, pochinga bo'libdi. Oling, setkani oling. Setka shart emas, ha? Bog' aka, setka kerakmi? Yo'q, setkali baliq emas ekan. Buni ham emas lekin. O'rtacha ekan. Kichkina, aka. Endi biz uchun bu kichkina-da, 2 kilolik baliq. Ha, bafla. Biz endi 7-8 kilo ushlab o'rganib qoldik. Kichkina ekan. Ushlab turaymi? Sarkor sazan umuman ushlashmayaptimi? Vashshe yo'q deyapti. Yo'q, sazan yo'q. Kam tushyapti deyapti. Sazandan shirin bu baliq deydi. Ha, o'shalarnikidan. Ushladim, ushladim, telefon ushladim. Sherani qaychini olib kelgan boy ushladi, ko'ti qora. U o'chirib qo'yavering.